Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve l'aqibatu lil muttaqin. Ves salatu ves selamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. İslam'da farzand tarbiyası deb nomlanadigan darsimizni bugün 37-si. İctimoiy tarbiya, haqlar, bugün dost haqqi. Susunda suhbat qilgan bo'lamiz. Biz mana shu ijtimoiy tarbiya bobida haqlarni bahs qildik. Ota-ona haqqi, qarindoshlar haqqi, qo'shni haqqi, muallim haqqi haqida suhbat qildik. O'tgan darsimizda muallimlarni hurmati, olimlarni, ahli ilmlarga bo'lgan munosabatni bahs qilgan bo'ldik. Bugun inshaalloh Allohning marhamati, fazli bilan do'st haqqi xususida bahs qilamiz. Farzandning hayotidagi eng muhim va xatarli nuqta bu do'st. Do'st tanlash. Meni kim ekanligini so'rama. Meni do'stim kim ekanligini so'ra. Biz hammamiz bilgan hikmatni boshqacha variant. Do'stingni kimligini menga ayt. Men seni kimligingni aytib beraman degan so'zni yana bir ko'rinishi. Meni kimligimni so'rama. Meni do'stlarim kimligini so'ra. Bu bolaga bo'lmaydi. Farzand uchun hayotini avvalida unga eng muhim bo'lgan, xatarli bo'lgan nuqta bu do'st tanlashligi. Mana shu bir ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, yosh bola o'rganadigan, atrofdan o'rganadigan narsaning 60%ini o'zini do'stlaridan o'rganadi. Qarang, aka-ukasidan emas, ota-onasidan emas, do'stlaridan o'rganadi. 60% o'rganadigan narsasini. Shuning uchun ota-onalar farzandlarini kimlar bilan do'st tutayotganligiga qattiq e'tibor berishliklari kerak. Ular mana shu mas'uliyatni his qilishligi kerak. So'rasin, surishtursin, kim savol bersin, aniqlasin. Aks holda yomon do'stlarga agar ulfat bo'lib qolsa, haqdan adashishiga, noto'g'ri yo'llarga kirishiga, günah masiyatga botishiga va alal oqibat halokatiga sabab bo'lishi mumkin. Chunki juda ko'p yoshlarni deymizmi, kattalarni deymizmi, farqi yo'q. Juda ko'pchilikni boshiga tushib qolgan musibatlarni sinchiklab o'rganib chiqsangiz, aksariyatining sababi yomon ulfatlarga borib taqaladi. Sigaret chekish qanday o'rganadi? Ko'chadan o'rganadi. So'kinish qanday o'rganadi? Ko'chadan o'rganadi. Xoroz urushtirish qanday o'rganadi? Kompyuter o'ynashdichi. Qaranglar-da, farzandingizda qanaqa bir sizga yoqmaydigan salbiy sifat bo'lsa, yaxshilab tekshirsangiz, uni albatta ko'chadan o'rgangan. Aytganmiz, farzandni qalbini, aqlini bo'sh vaqtini siz foydali narsa bilan to'ldirib qo'ymasangiz, u vaqt bo'sh qolmaydi. U vaqtni albatta egallab qo'yishadi. Uni aqlidagi, qalbidagi bo'sh joyni albatta to'ldirib qo'yishadi. Kimlar? Ulfatlar, ko'chadagilar. Endi mana Shomdagi katta masjidni imomlardan biri aytadi, munovvalam aytganmiz. Bir yosh yigit bor edi, darslarga bir tez qatnab turadigan, doim darslarda qoldirmay birinchi safda o'tiradigan yigit edi. Birdan yo'q bo'lib qoldi. So'rab surishtirsa qamalib qopti. Masjidga keladigan, dars eshitadigan bola qamalib qopti. Nimaga qamalibdi? O'g'rilarning to'dasiga qo'shilib qolgan. O'g'rilar bilan ulfat bo'lib qolgan. Ular bir uyda o'margan. Bu bola o'g'irlikka qatnashmagan qo'li bilan, ammo ko'chada qarab turgan. Bu o'g'rilar to'dasi ushalib so'roq qilinganda bu balani ham ata aytilgan, shu bilan qamoqqa kirib ketgan. Ya'ni siz farzandingizga halol luqma yegizib, yaxshi tarbiya berib, domlalarni majlislarga olib borib qo'ysangiz u, ammo ko'chadagi ulfatlarini nazorat qila olmasangiz, aytdik, 60% narsani kimdan o'rganadi? Ko'chadagilardan o'rganadi. Shuning uchun farzandlarimiz kimlar bilan do'st bo'layotganligini yaxshilab tekshirib chiqishligimiz kerak. Yaxshi ulfat, yaxshi do'st mushki ambar sotadigan attorga o'xshaydi. Yomon ulfat, yomon do'st temirchini bosqoniga dam uradigan odamga o'xshaydi. Farzandga endi do'stni ham biz tanlab beramizmi degan savol keldimi kallalarga?
Biz nima qilamiz? Ko'chadan o'zi topolar ekanda. Vot nimaga topoladi? Chunki siz o'sha do'stni topib bera olmadingiz. Aytdik, siz bera olmagan narsani ko'chadan albatta oladi. U bo'sh joy bo'sh qolmaydi. Farzandingizni o'zingiz bilan yetalab yuring ancha muncha. Ulfatlar uyiga borganda, do'stlar uyiga borganda billa borsin, bolalar bilan o'ynasin, tanishsin, do'stlashsin. Chunki siz ham tarbiyalayapsiz bolangizni islomiy tarbiya bilan, u birodaringiz ham islomiy tarbiya beryapti. Ko'rsin, tanishsin, mana shu yo'l bilan ularga chiroyli yo'l tanlab berish imkoniyati bor. Vallohi agar musulmonlar mana shu masalada farzandlarini do'st tanlashida bir-ikkinchisiga yordam bermasa bu katta mushkula bo'ladi. Oqibati ayanchli bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Masalul jalisi solihi va su ka hamilil miski va nafihil kir." Bu hadis birodarlar Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan, Abu Muso Ash'ari roziyallohu anhudan rivoyat qilingan. Rasululloh aytadilar: "Yaxshi suhbatdosh bilan yomon suhbatdoshning misoli xuddi mushki atir ko'taruvchi bilan temir bosqonini purkovchiga o'xshaydi." Ya'ni bitta odam atir sotadi, bo'yni kelib olib, bittasi o'sha temirchini bosqonini shu nima qiladi, dam urib turadi. Mushki ambar ko'targan odamni oldiga kelsangiz, agar pulingiz bo'lsa sotib olib foydalanasiz undan. Agar pulingiz bo'lmasa eng kamida hali atirlarni hidi bo'yningizga uradida yoqadi sizga. Eng kamida hidlan maza qilasiz. Ammo boyaga temirchini bosqonaga dam uradigan, bosqonga dam uradigan odam yoniga kelib tegib kelsangiz kiyimingizni qora qiladi. Agar kiyimingizni tegizmasdan o'tib kelsangiz, bu hidi qalbingizga yoqmaydi. Bu nozik tashbihni ko'ring. Kishi do'stlarini o'zgartirishi bilan o'zini o'zgartiradi. Agar yomon do'stlarni yaxshi do'stlarga almashtirsa, yaxshilikka qarab o'zgaradi. Agar yaxshi do'stlarni yomonlarga almashtirsa, yomonlikka qarab o'zgaradi. Ana bitta yo'l ekan tuzalishda. Farzand kimlar bilan do'stlashdi? Bundan xabardor bo'lishi kerak. Hozir aytib o'tdik, 60% o'rganadigan narsasini bola ko'chadan, do'stlaridan o'rganadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Dovuddan keltirilgan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhudan. Qala nabiy sollallohu alayhi vasallam al mar'u ala dini khalilihi fal yanzur ahadukum man yukhalil. Kishi do'stining dinida bo'ladi. Hozir aytdik-ku, do'stlarni yaxshilarga almashtirsangiz, demak yaxshi bo'lasiz. Diningiz yaxshi bo'ladi. Kishi do'stini dinida bo'ladi. Sizlardan bittalar kim bilan do'st bo'layotganini bir qarab qo'ysin dedi. Kim bilan do'stsiz? Siz o'shlarda bittasiz. Ayrim sufiylar aytar ekan, holi senga Allohni eslatmaydigan, so'zi seni Allohga dalolat qilmaydigan kishini do'st tutmagin. Qaytaramiz. Holi senga Allohni eslatmaydigan, so'zi seni Allohga dalolat qilmaydigan kishini do'st tutmagin. Ko'rdingiz, Alloh sizga kelsin. Suhbatlashib o'tirdingiz, iymoningiz ziyoda bo'lsin. Agar aqlli inson bo'lsa, holi ham, so'zi ham undan yaxshiroq odamlar bilan do'st bo'lishga harakat qilishlik kerak. Chunki yaxshi jamoatga qo'shilsangiz, yuksalasiz. Yomon jamoatga qo'shilsangiz, pasayasiz. Ixtiyor qilish kimi qo'lida ekan? Endi nima qilay endi, billa katta o'lganmizda endi, qana tashlab chiqib ketaman bo'lib, tashlab chiqib ketasiz birodar. Ma'siyatdan chiqishni xolamayapti, ibodatga yurishni, pokinglikni xolamayapti, gunohida turib olyapti, nasihat qildingiz, hikmat bilan yo'l tutdingiz, domlan olib keldingiz bir-ikki marta majlisga unamayaptimi? Endi tark qilasiz. Endi tark qilasiz. Chunki shunda ham birga bora olishlik sizni ham o'shlardan bitta, o'shlarni bittasi ekanligingizni belgisi bo'ladi. Xo'p, sendan holi va so'zi oliy bo'lgan odam bilan do'st bo'l. Qayerdan bilamiz uni so'zi bilan holini oliy ekanligini? Uni belgisi shuki, u bilan birga bo'lganingda qalbing xotirjam bo'ladi. Uni oldidan turib ketging kelmaydi. Uni suhbatida xotirjamlikni his qilasan. Mana shu odamni holi ham, so'zi ham sendan oliy ekan. Gaplashib o'tirsang, qalbing taskin topadi, joning orom oladi, turib ketging kelmaydi. Endi bir xil majlislarga kirib qolamiz, shu tezroq tugasa-da, tezroq shu ochib bersa-yu, nima qilsak?
turib kelsa yuragin siqilib ketadi. Kap katta odamlarni gapirayotgan gapini eshitib turib. Demak bu odam yaxshi odam emas. Modomiki uni suhbatidan beziyapsizmi? Modomiki tez olib turib ketay deyapsizmi? Demak yaxshi odam emas bu. Holingni yuksalishiga, ilmingni ziyoda bo'lishiga sabab bo'ladigan insonni do'st kun. Do'st birodalar farzandlarimizni eng asosiy ehtiyojlardan bittasi. Siz bir yil yetalab yurasiz, ikki yil yetalab yurasiz, lekin bolangiz ulg'ayadi, unga do'st ulfat kerak. Bolasi bilan safar qiladi ota, albatta bu yaxshi, ammo o'zini teng tushlari bo'lsa shu safarda harigilar bilan ko'proq yayraydi. Chunki siz bilan bolangiz o'rtasida 30 yil, 40 yil farq bo'lishi mumkin. Shuning uchun do'st albatta kerak. Ijtimoiy uni talabi. Do'stsiz uni hayot yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun Ali ibn Abi Talib aytadilar: Farzandlaringizni tarbiya qilinglar. Ularga odob beringlar. Diqqat. Bas ular sizlarning zamoningizdan boshqa zamon uchun yaralganlar. Ya'ni men seni yoshingda mana qaydim demanglar. Chunki sizlarning zamoninglar boshqa edi, hozir boshqa zamon. Ayni sizdaqa bo'lishini talab qilmang. Sizdaqa bo'la olmaydi, chunki davr boshqa, zamon boshqa. Unda nima qilamiz? Unda nimani talab qilamiz ulardan? Ulardan axloqli bo'lishligini, yaxshi do'stlarni o'ziga ulfat qilishligini, musulmon kishilar bilan birga bo'lishligini talab qiling. Bizning davrimizda deb boshlanadi-yu. Ha, yaxshi sizning davringizda gapirganingiz, ammo hozir boshqa davr. Bugungi darsimiz birodarlar mavzusi shu. Do'st tanlash. Farzand kim bilan ulfatchilik qiladi? Nimalarga qiziqadi? Nimalarni yoqtirmaydi? U farzandini o'rtoqlari, do'stlari, ota-onasi kim? Ular nima bilan shug'ullanadi? Bu bolani nima bilan boqqan? Shu narsa bilan qiziqishimiz kerak. Kimlar bilan yuribsan? Kim? Kecha yoningda turgan odam deysiz. Boshnami, jo'rami? Masalan, kim farzandini hamma jo'ralarni taniydi? Bitta ikkitasi emas, hammasini. Endi ota-onalar nima bilan shug'ullanadi, so'ramay qo'yaveray. Qarang, bu tarbiyani bir muhim nuqtasi. Chunki qarang, uyingizda zo'r tarbiya berishingiz mumkin. Oilangiz islomiy bo'lishi mumkin, oilangiz zo'r bo'lishi mumkin. Agar ulfatlari chataq bo'lsa-chi, farzandni shular tortib ketib qoladi. Ko'rasizlar, bir tuzli odamlarda bolalarini problemaga kirib olganligini. Muammoga kirib qolganini ota-onasiga qarab turib, bu bolasi hech qachon bunaqa bo'lmasligi kerak deysiz. Lekin qayoqdan shuni qo'yib qoldi? Shuning uchun qaytarib aytyapmiz birodarlar, bu yengil mavzu emas. Bu yengil mavzu emas. U oshnasini kimligi, ota-onasini surishtirish emas. Hozir o'zi bolasini ham biroq o'zi xohlagandek kontrol qila olmayapti. Qayerda yurasan, yarim kechasi kelasan. Yuribman dada, oshnalar, somor. Yaxshi do'st birodarlar yaxshilik etaylaydi. Yomon do'st yomonlik etaylaydi. Mana Qur'ondagi bir qancha oyatlarni o'qiymiz. Qorun haqidagi. Qorun kim edi? Qorun Musa alayhissalomning qavmidan bo'lgan odam edi. Juda katta boy edi. Shu darajada boy ediki, ya'ni xazinalar berkitilgan xonalarning kalitlarini ko'tarib yurgani 3-4 ta quvvatli odam qiylanar edi. Alloh taolay aytadi. Astagfirullah billah. Inna qoruna kana min qavmi Musa fabaga alayhim. Albatta Qorun o'zi Musa qavmidan edi. Bas u qavmdoshlariga kibru havo qildi. Biz unga xazina dafinalardan kalitlarini ko'tarib yurishning o'zi kuch quvvat egalari bo'lgan bir jamoatga og'irlik qiladigan narsalarni ato etgan edik. Shunaqa boy bo'lgan. O'shanda qavmdoshlari unga hovl qilib ketdi, kibra havo qildi, qavmdoshlarining ichidagi solihlari unga nasihat qildi. La tafroh. Hovliqma. Chunki Alloh hovliqma kimsalarni suymas. Birinchi nasihati hovliqma. Va Alloh senga ato etgan mol-u davlat bilan avvalo oxirat obodligini istagin. Ikkinchisi oxiratga sarfla. Nasibingni ham dunyodan unutma. Ya'ni dunyodagi nasibing nima? 2 metr kapan.
Esingdan chiqmasin dunyodan olib chiqib ketadigan narsani, xoliqma. Alloh senga ihson qilgani kabi Allohni bandalariga sen ham ihson qil. 4-uncisi, 5-uncisi buzg'unchilik qilishga urinma. Solih kishilar o'zini qavmidan bo'lgan Qorunni ko'rganida unga qilgan nasihatini ko'ring. Bir yashaysan, Qorun. Asa kayf qilib ol. Bir marta kelamiz bu hayotga, deyaptimi? Yaxshi do'stlar, yaxshi hamsuhbatlar nimaga dalolat qilyapti? Yaxshilikka. Kay, bo'ladi. Umringda bir marta bo'ladigan narsa. Kel, ayt. Nechta chiqadi mashina? To'g'rimi? Bu yerdagi insofli joylar aytadi, qo'y dedi. Umringda bir marta bo'ladigan narsani ma'siyat bilan boshlaysanmi dedi. Oilangni qurishlikda avvalini ma'siyatni ustiga qurasanmi? Qo'y dedi. Bu yerda aytadi, aytib beradi dedi. Bir marta bo'ladi dedi. Haqiqatan bir marta bo'ladi. Kim unga shu maslahatni berdi? Kim shu andozani kallasiga joylab qo'ydi? Yomon do'stlar. Yomon do'stlar. Nima bo'ldi buning oqibati? Mana shunday bir solih kishilarni nasihatiga quloq solmadi, nima bo'ldi? Faxoraja ala qaumihi fi zinati. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya layta lana mithla ma utiya Qorun innahu ladhu hazzin azim. So'ng Qorun qavmi oldiga yasan tusan qilib chiqqan edi. Hayoti dunyoni istayotgan kimsalar uni ko'rib, dunyoni havasida yurgan odamlar uni ko'rib havas qilib, qani edi bizlar uchun ham Qorunga ato etilgan mol-u davlat bo'lsa edi. Dar haqiqat u ulug' nasiba egasidir dedi. Zuvorasini katta olganda deyishdi. Havas qilib qolishdi. Yana solih kishilar nima dedi bularga? Bu solih kishilar Qorunga nasihat qilishdi 5-tasini. Mana endi uni holatini havas qilayotganlarga yana boyagi solih kishilarning nasihati. Ilm ma'rifat ato etilgan kishilar esa o'lim bo'lsin sizlarga. Iymon keltirgan va yaxshi amal qilgan kishi uchun Alloh beradigan ajr savob yaxshiroq-ku. U savobga faqat sabr qanoatli kishilargina erishur dedilar. Yana to'g'ri yo'lga chaqirishdi. Yaxshi hamsuhbatlar, yaxshi kishilar. Fahosafna bihi va bidarihi al-ard. Fama kana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah va ma kana min al-muntasirin. Oqibati nima bo'ldi uni? Qorunning oqibati nima bo'ldi? Bas biz Qorunni ham, uning hovli joyini ham yerga yuttirdik. So'ng uning uchun Allohdan yordam beradigan biron o'zga jamoat bo'lmadi. Va uning o'zi ham g'oliblardan bo'lmadi. Endi boyaga havas qilib turganlarning ahvolini ko'ring. Uyu kirib ketdi ertaga. Uni havas qilib turganlar nima deyshtdi? Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wa ka'anna Alloha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi va yaqdir. Mana endi ko'z ochildi bularni. Yer yutib oldi qarab turishgan joyida. Va kuni kecha uning martabasini orzu qilgan kimsalar vo ajab. Alloh bandalaridan o'zi xohlagan kishilarning rizqini keng qilib, o'zini xohlagan bandalarning rizqini tang qilib berar ekanda deb qolishdi. Agar Qorun yaxshi kishilarni, yaxshi hamsuhbatlarni, yaxshi do'stlarni nasihatiga quloq solganida nima bo'lar edi? Xayriyatga yetishamidi? Bu kimning nasihatiga quloq soldi? Bir marta yashaysan ukaxon, bir kayf qilib ol. Umringda bir marta bo'ladigan narsa deganlarga gapiga kirdi. Voy ishonoringlar, o'sha qilganlar 20 yil o'tgandan keyin o'sha qilgan ishiga xijolat oladi, pushaymon yeydi. Agar aqli kirsa o'sha 20 yildan keyin. Agar kirmasa aqli, o'shuni ham pushaymon yemaydi. Yig'lab o'tiradi ro'molchasini olib. Shunaqa edi, qara bir paytlar deb. Agar kishining yonidagi do'stlari solih insonlar bo'lsa, ular uni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Oyat karimada odamlar haddidan oshgan Qorunni mol-u davlatini havas qilishdi. Ammo iymonli, ilmli bo'lgan solih kishilar esa ularga nasihat qilishdi. Ularni mana shu to'g'ri yo'lga dalolat qilishdi. Islomda farzand tarbiyasi, ijtimoiy tarbiya, haqlar bobidagi do'st haqida dars qilgan bo'ldik. Inshaalloh mana shu mavzuni keyingi juma davom etkizgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum.